Ijtimoiy tarmoqlarda Namangan viloyatining Chortoq tumanida tovuqlarga zarar yetkazgan itni chinorga osib qo'ygan o'smirlarning harakati turli munozaralarga sabab bo'lgan edi. Jinoyat ishlari bo'yicha Chortoq tuman sudida qiynash jarayonini tasvirga olib ijtimoiy tarmoqlar orqali tarqatgan o'smirlarga sud hukmi o'qildi. Joriy yilning 24-may kuni Chortoq tumanining Sohibkor mahallasida yashovchi 5-6 sinf o'quvchilari bo'lgan bolakaylar uydagi jo'jalarga zarar yetkazgan itini jazolash maqsadida dalaga tashlab kelishmoqchi bo'ladilar. Yon atrofdagilarning xasposlashi bilan itni chinor daraxtiga osadilar. Achinarlisi voqeani bir necha yoshlar kuzatib tursalarda ularni to'xtatmaydilar. Endigina mustaqil hayotga qadam qo'ygan Isrofil Boyboyev esa kuchukni qiynash jarayonini telefoniga suratga olib, sinfdoshlari guruhiga joylaydi. Biz shu 24-may kuni dalada aylanib yursak, o'sha bolalar İtteyip geliyor, öne yürüyene geliyor, aldığı çıktı, ne bakıyorsa desek, maşinaya itim cözelerini ziyaretti, dedim, ne bakıyorsa ki video geliyordu. Ne videonu uçurup, itte geçip, kutkarıp, ey, bollanıyorum, hatta buna Osman'ın deyip, kuvar gelme. Ki, 27. Mayıs günü, hani, resim uçurken diyor, biz resimle taş etkeni görüp, peki, video yani geçip, hep de, orası de. Yani onun sonunda, şimdi, sahneye tıkayıp, TikTok'a kuvarıp, şundan numara gitti. Qiyashni napishman ama, qayta buna qishli qilaman. Isrofilning sinfdoshi Abdulaziz Tursunov oliygohga hujjatlarini topshirgan. Bugun erta talaba bo'lish arafasidagi o'smir layk yig'ish maqsadida zo'ravonlikni targ'ib qilish orqali qonun talablarini buzayotganini xayoliga ham keltirmay videoni TikTok ijtimoiy tarmog'iga joylaydi. 2-3 ta yosh bola o'sha tepada chinorda itni qiynoqqa solib osgan videosini bitta o'rtog'im videoga olib guruhga tashaganda, men guruhga olib TikTokga joyladim. Qiziqib qiyashim noto'g'riligini bildim, tushunib yetdim. Ma'muriy javobgarlikka tortildim, o'sha jarimasini to'ladim. Bilmasdan endi yoshlik qilib qo'ymasdan. Afsusdaman. Mazkur holat jinoyat ishlari bo'yicha Chortoq tuman sudi tomonidan ma'muriy tartibda ko'rilib, o'smirlarning harakatlariga huquqiy baho berildi. Bularga nisbatan zo'ravonlikni targ'ib qiluvchi materiallarni tarqatish bilan ayb qo'yilib, MJTK'ning 189-1 moddasiga asosan bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdordagi jarima jazosi tayinlangan. Voyaga yetmaganlarga nisbatan esa ularning harakatida ma'muriy huquqbuzarlik subyektini bermaganligi uchun uni harakatlariga huquqiy baho berish uchun voyaga yetmaganlar komissiyasiga material tariqasida ajratilib, jo'natib, voyaga yetmaganlar komissiyasi tomonidan ularga nisbatan tegishli jazo choralari ko'rilgan. Ko'pchilikni osilgan kuchukning taqdiri qiziqtirayotgan bo'lsa ajab emas. Kuchuk tirik qolgan. Xayriyatga oramizda yaxshi odamlar ham bor. Kuchukni osgan bolakaylarning otalariga nisbatan voyaga yetmaganlar ishlari bo'yicha tuman idoralararo komissiyasi tomonidan bazaviy hisoblash miqdorining bir barobar miqdorida jarima jazosi belgilangan. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.